Birinchisi, ikkinchisi tanla. Vohhi menga so'kaman. Jonimni bir yechintirib tanovullaymiz hozir, ovqatlanamiz. Oh, asalim. Как дела, kopchik? Хорошо, ты как? Нормально. Ты как? Я вот так. У тебя настроение как? Хорошая. Четкий? Четкий. Давай на желание го. Нет, давай завтра. Ва, заебал уже. Уже любое время. Давай играем завтра. Завтра. Игрок без проблем. Любое время игрок. Играй, знаю. Ты же на улице, как мы с тобой играть будем? Окей, ты победа, любое желание выполни. Bye-bye. Sizga o'ynavermaysanmi, jon deb. Erta o'ynaymiz, indin o'ynaymiz. Somsani uzmoq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Sardor aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Katta qiz bossizlarmi? Nima gap? Nima настроениялаring yo'q? Yo'q, yaxshi. Mana och qolgan kuchuk. Tabriklaymiz. Rahmat, Bitta rahmat. do'pir oldik, xursand bo'ldik. Rahmat. O, brat, assalomu alaykum. Somsa bozor deydi. Maza yo'q Sardor aka, shuning uchun. Nima bo'ldi? Mazam yo'q, shuning uchun shunday o'tiribman aka. Kasaling keldimi? Qaydan bildim? Telefon qilay, nima deydi? Menga onasiga kelavermaymi? Ye. Everda o'tiribman, biladi-ku, telefon qiladi. Like Kasal. Mesechni ham kelgan Sardor aka, nima qilsam bo'ladi? Bilmayman nima qilish kerak. Uni yaqinda eshitdim Zamir aytganligi uchun. Men bilmaychirim bu narsa nimaligini. Oho, Rostdan. Akalar rahmat. O'lay agar bilmaychi. Agar siz mana shu narsani bilmasangiz, shuncha qizlar bilan yurib turib uchrashib. Qarachi nima deydi? Borchi? Like bosing. Marta telefon qiladi, nima deydi? Telefon qilmasam batilga o'tiribman, biladi-ki. Nimang kelgan mesni desammi, qonmi? Uni yaqinda eshitib qoldim. Baxuda bilmasmidingiz? Nima xudo haqqi bilan Zamir aytib qoldi. Yo'q, qoyil ekan, agar bor 98 lar 27 ga kiradim, 27 yosh bo'lib turib shu narsani bilmaysizmi? Men qayerdan bilaman? Men qizlar bilan yurmasam, qizlar bilan gaplashmasam. Qo'ysangizchi. Telefon keldi. 12 ta gul so'rayaptimi? Sardor gaplashgan qizlari Dubaydan O'zbekistongacha ko'prik bo'lsa kerak. 12 ta gul. Gul beringlar o'rtoqlar. Gul gul 10 ta kishi bittadan gul Rahmat. beringlar, o'taylik ispitaniyadan. Hatto mana shu Gul, ispitaniyadan gul, o'tishimga yordam beringlar, jon balkon. Men вообще onasini emsa u narsalarga ishim ham tushmagan, qizlar bilan ham yurmaganman. Gaplashgan qizlar Dubay bilan O'zbekistonga ko'prik bo'lsa kerak. Qo'lingizdan o'tganlar. Ya qanday qo'limdan o'tgan? Men bitta dona qizni sevganman Sardor aka, umrim. odam aldamangda, biz detskiy panyatganmiz. Ya, Kamida ishondim. bir 15 ta 20 ta omsikkansiz. Bir marta hayotimda umuman yalang'och qizni ko'rmaganman ko'zim bilan. Ishon. Sardor aka, bokiralar. Bratishka man xuddi o'zimdayman. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Na. Nima ko'rsiz? Sen ko'rsatayapman. Qizlardan yiroqmiz. Qizlar bilan gaplashmaganman hayotimda. Like o'rtoqlar, like. Sardor aka, Ov. bitta yoningizdagi bolani videosini taylab beraman, Telegramdan yozing. Nega? Yonimda bola videosini taylab. Nima videosini taylab? Drach urgan videosi bu. Nima qilgan edim? Nimani yozing? Oz tasha. Oz tasha, oz tasha. Telegramdan yozinglar. Men seni Telegraming qayerdan bilaman? Madiy, qalaysiz? O'rtoqlar, layk bosib turaylik. Qizlar qiziqmaydigan odamlar videosini taylaymiz. Erkak kishi onasini emsin, erkak kishi yarashaveradi. Дрочь tursa yarashardi lekin. Erkak дрочь urmaydi. Uylansa Layk o'rtoqlar. Rahmat. Да, Og'abek Balkon jo'rasi. Layk bosinglar. Endi senda endi sen endi mingtani ko'rgansan, опыт ing katta, har baloni bilasan-da. Yo'q, aka, astag'firulloh. Ko'rdim, zalga chiqib olib ko'tingni shishiryapsan. Nima qilibdi? Ay, endi chiroyli. Efir ochmadim. Chiroyli bo'lish uchun-da. Baribir foydasi yo'q, ko'ting chiqmaydi seni. Mani ko'tim bor, man ko'tga ishlatganim yo'q. Erga ishlayapsan. Man qorin bilan yelka ishlayapman. Ye, qorning chiqarmoqchimisan? Voy bilan qorin chiqarish kerak, kirg'izish kerak zalga borgan odam, tavba qildim. Kirg'izish. E, mo'masini omida bo'lmaymi, Dubayda bo'lmay, sikaman bularringni, ey. Shunda такой qizlar bilan yuraman xohlasam, sikaman buntigingni. Narroqda o'ynasin. Sardor aka, sizga bunday tema noziklar yarashmaydi. Да. O'ziga o'xshagan жёсткий lar yarashadi. Kecha ko'rdingmi o'yinni? Zo'r bo'ldi, lekin yutqizgan zaram qildi-da menga ham. Ko'p Revansh qandaydir- bo'ladi, yutamiz. Rahmat, Ruslan aka. Abdushbek. Feridaxon, siz qattasiz? Uydaman, Namangan. Namanganda, O'zbekistondami? Ko'rinib turinglar, ko'rinib, katta-katta sahnalarda ko'rinib turinglar. Ketdingizmi? Bizga Yettilar. oldin ulanib turar edingiz, o'zingiz yo'q bo'lib Bitta o'ynang, keyin ketasiz. Yutalmaysizlar-da. Ha, yutishimiz shartmi endi? Ay, ay, yutish kerak, ta o'ynagandan keyin. Ustozim degan nomiz bor, onasini emsa hurmat qilamiz sizni. Och qolibsan, a rosa? Yo, rostdan mazam yo'q, shunday o'tiribman. Yuribsiz. Layk o'rtoqlar. Qolgan biladi. Ya, menga telefon qilasizmi? Efirda o'tiribman bilan. Eji, qanday uxlab qoladi? Cheksa o'rtoqlar. Oldizga odam Gulixon opa kelyapti. Mayli, balkon. Wi-Fi ga o'tdim. Qotima o'tdimi? Qotima o'tdimi? Fotima, Ha, Fotima. Gulixon opa kelyapti Qashqadaryoga. Kim? Gulixon. Farg'ona. 3x o'rtoqlar. 3x. Balkon layk bosinglar. Gulixon opa, o'zimiz Gulixon. 007. Farg'onalichi Tanimayman. Tanimas ekanman. Taniysiz, nimaga tanimas? Urushli emassiz-ku, taniysiz-ku. Layk bor. O'rtoq, layk bosaylik. Onayam. Sardor akam 5 ta win ololmadi. Ko'paytyapti jalol. Wi-Fi va ekan bu yoqda. Ana qo'yibdi. O'zim internetim yaxshi. Dubayda Ay, ham yaxshi bo'ldi. Layk bosib turinglar. Internetimni qo'shib oldim. Ekran o'rtoqlar, layk. Ey, bitta gul so'rayapti. Bugun Qarang. oyda oxirida ketdi-da. Bitta gul. Ha. Bitta gul. O'tdik. Shu narsa bo'lgan. Gul Nima yo'q. bo'ladi o'sha kelgan payti nima bo'ladi? Og'rib qolasizlar. Yo'q, e. Salom, janob. Jahon. Nima bo'lmaydi? Просто aloqa seks qilolmaysizda. E, onasi sizga. Sen ering yo'qki, kim bilan seks qilasan? Просто aytyapman, e, so'raganingizga. 2x. Seni ham bir ikkita uchta yobirchang bor. Ya, astag'firullah. Ikkita uchta yobircha qilib qo'ygansan. Agar Tirlattirib yurasan. yopgan bo'lsa edi, man TikTok kirmaydim man. Ya bepulga tirlatasan. Hech qachon ham. Javob. Tirlatsa. 2x o'rtoqlar, 2x. Tirlatib yurasan, yobirchang bor seni ham. Sardor aka shartdan o'ynamay qo'ydingiz. O'ynayman. Odam yo'q. Kim bilan o'ynayman? Kim bilan o'ynayman? O'ynasam? O'ynaylik, mana Feride, man, siz. Men qilay, men To'g'ri, hayotda yutolmas jinnimiz deyani. Yutishchi o'ynamaydi hech kim. Men hozir Nima uchun o'ynaysiz? Men hozir shart beraman, keyin qiynalib Yong'oq yig'layverasiz. shaqillashiga o'ynayasizmi? Xo'rlanib, xo'rlanib shartini qilib. Ay, bir raund bo'lsa ham yutiladi, nima, o'zizga ishonmaysizmi? Sardora auditoriyasini Kecha bir bilib- yildan Sardor aka bilan o'ynaganimda ikki marta yutganman, tamom. Bor yo'q. Ikki marta. Emasda u endi aqlingiz yetgani bilan o'ynasangiz bo'ladi. Endi bilasizku, Yo'q, buni. ikki marta yutganman, Endi- yutish qiyinda, endi keladi demoqchiman. Поддержка. Kelishi mumkin, а так yutish qiyinda deyani. Salatcha. Aleviya salatcha. W 20. Layk o'rtoqlar, layk bosib turamiz. Hamma bossin ekranga. Sardor aka, подписка bostirib yuboring aka, 200 mingta bo'lay. Bosmanglar, kim bosgan bo'lsa, отписка qilinglar. 193 mingta bo'pti. Mana shu. Necha yilda? 4 oyda ko'tardim-ku. Layk, 4 oy, layk. 5 oy, 5 oy. Noyabrda ochuvdim. Nima qilib ko'tarding? Siz bilan o'ynadim-da. Shartdan. Men millionga chiqarishim kerak. Qachon qizdiramiz bir shartdan, rostdan? O'ynaylik rostdan, hazildan tashqari. Давай bugun 12da. Bugun emas. Qarang, video qo'yib efir qilaman man, bo'lmasa yutolmayman sizda. Böyle otajonga kompyuter olgan ketyapmiz hozir. Nima qilasiz kompyuterda? Bitta kompyuter. Necha ming dollarlikni ayting. 35 ming dollarlik kompyuter sovg'a qilyapman. Nima qiladi u kompyuter? Nima ish qiladi? Ishlatadi, nima qiladi kompyuter? Zarin 35 Ochadimi? O'shanda 35 efir ming ochadimi? dollarmi, 35 millionmi? 35 ming dollar. Bekorlar 35 ming dollarlik anavi Hozir yo'q. mana odamlar bilan hozir birga borib olamiz. Mana shu odamlar bilan birga borib olamiz. Ferida 35 ming dollarlik bormi? O'ynayverasizmi? iPhone'ga boramiz, iPhone'ga. Rahmat, to'g'ri. Ha. Unaqa kompyuter chiqmagan, ayting. Chiqmagan deyapti. Bu mahallasidan chiqmaganda. 100 ming dollarlik kompyuter ko'rsataman men A, sizga. Братишка, san ham mani mahallamdansan, xuyet qilma jalab. San kim gapiryapti? Ana yozganga aytyapman. Ha. 140 ming dollar. Mahallasidan chiqmagan. Ikkalang Bor bitta ekan, bor ekan. Sardor aka, 140 ming dollarli ham bor ekan. 3x Qaniysiz, sabrli bo'ling. bor deydi. U qanaqa kompyuter endi? Akalar, bir Diana Ehson battle qilib yuboringlar 3xda. Hali bermasizmi? 3x, ребята, 3x. Kecha lekin Sardor aka maza qilib yubordim o'yiningizga, zo'r bo'ldi. Layk. Hali San undan ham odam o'tirdimi? Hali undan ham katta o'yin bo'ladi. Tomosha qilasiz. Bir kun, 2 kun dam oling. Заправка m yo'q Nimada, edi. Sardor? Efir ochgam yo'q edim, urmoqchi edim o'zi. Ey rahmat. A, Sardor Oqilov aka kirmada. Yo'q. Kirganda yutar edi. Sardor. Ancha 400 gami shunaqa разница qildida. 600 ga. 400 gam, 600 gam. 400 ga ham kichkina shotmasda, Feride. Kichkina emasda. Bitta gul beringlar. Sardor aka, 5 ta she'r urib berdingizmi shunda so'nggi? O'sha oxirini ko'rmadik-da. O'tayotgan Oqilov nima degan o'qaman? O'rtoqlar, bitta gul beringlar. Yana bir layk bo'lsa kerak. Sizga kelib Man kirganim yo'q, man keyin esimga tushib ketdi. O'yinni o'rtasidan ana Ozoda opa she'r urgan paytdan kirib qoldimda. Qizlar kelib hammasi urdi. Asu urdi. Feruza urganini ko'rdim. Ozoda urdi. Ozoda opa urdi. Ha, 3 kishini ko'rdim.